Assalomu alaykum, do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan yer o'rni joyimiz Urganch Xonqa yo'li 9 marshrutning oxirida 200 kvadrat metr yer o'rnini sotuvga chiqdi, yurtdoshlar. Shuni birga ko'rib tanishib o'tamiz. Yurtdoshlarimizni eshik ham qizil chiziqlar gezilgan yeri bor ekan, ha. Joyimizda shuni срочно sotuvga qo'yildi, yurtdoshlar. Yurtdoshlarimizni 200 kvadrat metr, eldan 9 metr, uzunasini 22 dan sal ziyodroq joyimiz, yurtdoshlar. Yurtdoshlarimizni chiroyli место da joylashgan, yo'lni bo'yida. Joyimiz ikki etajga mo'ljallangan, подушка si ham quyilgan и fundament ham quyilib, цоколь lar ham chiroyli qilib qo'yilib turibdi, yurtdoshlar. Narxi ham zo'r narxda, narxi 350 million so'm, xayrina qaytib beriladigan narxda joyimiz. Yurtdoshlarimizni zo'r место da joylashgan, bu tarafda bog'ini ham ega. Yurtdoshlar, katta qalindan, bog' ham katta qalinlab, agar qurib sotib chiqarsangiz, zo'r место da, yurtdoshlar. Lokatsiyasi, orientir ham zo'r joyda, 9 marshrutning oxiri, yurtdoshlarimizni Urganch Xonqa yo'lida. Aziz yurtdoshlar, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol telefon qilib, kelib ko'rib sotib olishingiz mumkin. Narxi 350 million so'm, xayrina qaytib beriladi, aziz yurtdoshlar. Bemalol telefon qilib, kelib ko'rib olaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.